Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana 12 dekabr 2022 yil keyingi avtobuslarimiz yana yo'lga qo'yildi Toshkentga. Hozir mana avtobuslarimizni ichini ko'rsatamiz. Mana odamlar kelgan. Bitta-bitta kelib joylashtirib qo'yishdi. Mana avtobusga kirdik. Hozir ichlarini barchasini ko'rsatib beraman sizlarga. Avtobusimiz metro katerinikidan yuradi. Abetta saat 2-3'lerde adamda gelişe kalab. Ona adamları cahilleştirabdi. Narsalarını oda haklasa keyingi payeskamız 15. dekabrga bo'ladi. 15. dekabr günü maksimum saat 3'de avtobusimiz yana mana shu yerdan O'zbekiston avtobusi, O'zbekiston nomerida O'zavtotrans avtobuslarimiz yo'lga chiqadi. Aka-ukalar, tanlovda adashmanglar. Bizda mana O'zavtotrans avtobuslari prямой reys 5 pasajli raqamlarimizda shu videoni ko'rsatamiz. Xudo xohlasa shu raqamlarga telefon qilib javobron qila olasizlar. Toshkentgacha kiradi, Sobir Rahimov avtovokzaligacha boradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.